Ya, assalomu alaykum, YouTube'dagilar, qandaysizlar? Zo'rmisizlar, chachamay, qichuvmi? Короче, bugun sizlar bilan Kay.uz bo'libdi. Narigi safar Rino kanalini обзор ini ko'rsatuvmidi? Bu safar man ham обзор qilaman. Ketdi onalarni yemayni. Короче, bu yerda masalan 50 почти ozgina o'ynasam 50 bo'ladi levelim. Yaxshi. Tag'in Instagramniklarim obuna bo'ling Instagramnikimga. Ayniqsa Kay uz 6 ga obuna bo'linglar. Mani videolarim chiqadi o'sha yerda. Xo'p, kimonoda narsam, emotsiyalarim mayli. Bag'da xo'p. Bu akkauntda mana narsalar bor. Hali kelmagan narsalar bor. Sizlarga hali kelmadi bular. Hali mana shuni olaman kirib kelishi. Hali bunga donat qilinmagan bu akkauntga. Shuning uchun ham donat qilinmagan. Xo'p, bu o'chilganiga 403 kun. Shuning uchun ham 403 kun. To'g'risi aniq boshlagan yilim, Free Fire aniq boshlagan yilim 5. Shuning uchun ham 5 yil. 5 yil bo'ldi o'ynashni boshlaganiga. Ba'zi akkauntlarim oda bo'lib o'chib ketgan. Mana shu bilan 5 yil. Shuning uchun ham agar bu akkauntlarimni qo'shgan. Keyin mana bunda master bo'lganman. Bunda ham master bo'lganman. Shuning uchun ham masterman. Xo'p, skladda mana kiyimlarim bor. Anime kiyimlarim naqd ikkita ekan. Ba'zi full set набор lar. Xo'p, sochlarim mana eng легендарный sochim mana shu. Ular mayda chuyda. Xo'p, mana. Xo'p. Keyin eng yoqqan yuzlarim, anaqaroq maskalarim. Atigi 3 ta, qolganlari просто turgan. Mana u eng zo'ri. Мегический kubda olganman. Bu ani o'zi kelgan eng zo'r maskam, легендарный. Uncha-munchasi yo'q. Keyin mana maskam. Ana adashmayotgan bo'lsam, boya propsda bergan, ha. Bular Itadori Yuji Orochimaru. Mana qo'y, mana qishlik yillar adashmayotgan bo'lsam. Bu золотой jackpot, bu ham золотой jackpot. Qolganlari ani boya props. Ya'ni maska Joker bu. Keyin ani qizil ko'z bu. Nima qiladi? Qizil ko'z bu, Joker bu. Bu Free Fire 8 yoshga to'lganda bergan. Bu ham narsa. Xo'p, nima qolib ketdi mana eng yaxshi ko'rgan to'p. Блядь, tashlamay turgin mana eng zo'r maskalar. Man Itadori'nikidan tashqari olib tashladi. Mana bu masterga chiqqan. Adashmasam buga bergan. Bu ana narsa, sovg'a bir mana. Narsaniki. Magic kubda olganman. Mana masterga chiqqan. Bu ham ana Naruto ikkinchi korporatsiyasi bo'lganda bergan mana shu masterga chiqqanda beriladi esingizda bo'lsa. Mana u narsa sariq kuponda beriladi. Mana priz anaqa Invayanni boshqacha turi. Mana Akatsuki bu ham narsa. Bu legendani o'zi u trendga chiqib ketdi-yu. Bu ham Orochimaruniki, bu ham to'g'ri bir mana. Блядь. Xo'p, qani edi? Qani man bu ham Magic kubda olganman. Xo'p, mana bu ham masterga chiqqanda beriladi. Master ki anu har yili o'zi narsa tekinga beradi-yu, mana shunaqasi. Bu ham master. Ki 8 yoshga to'lganda Free Fire bergan narsasi. Bu atak manga ko'rsatib 3 dona yo'qoldi. Ki mana bu. Buni hozirda mana ancha narsa bor ekan to'plashishga haqiqatda. Xo'p, nima bu? Mana ular bu. Futbolkalarim. Xo'p, keyin ishtonga o'taylik. Ishtondan mana o'yin bu. Eng legendarnisi mana bundan boshqasini topmadim. Mana ikkitasi hech qaysi bir. Ikki qo'llar mayda. Mana bu esingizda bo'lsa золотой jackpotda kelganda, keyin mana bu musor gibi ham narsada kelgan. Buni ko'proq shurtiga yaxshi sochi bilan. Keyin mana bu. Так, yana nimalarim bor ekan? Mana shularим bor. Eng легендарный shurtigim mana shu shalvarim. Shalvar deydimi endi chot nomini aytibman. Xo'p, keyin nima mana bu bu ham noatak yaxshi turadi. Lekin mana maskachalik narsa bermadi-da atmosfera. Xo'p, keyin naqd 13 ta narsam bor, emotsiyam 13 ta. Manaqasi золотой jackpotda olganman. Bu tamomlashish, bu masterga chiqqanda bu master. Bilmadim nimaga qo'shdim. Bu hakam futbolni eventda bergan. Bu 2026 narsaga berdi. Bu qishda bergan, bu золотой джекпот, bu ikkalasi 9 yillikka to'lganda bergan. Bu ham master. Bu anavi suvli korrelyatsiya bo'lganda bergan. Bu eski basketbol tashlash. Блядь, tilim aylanib bitdi. Birinchi обзор imda bu Garan narsasi, sumkasi. Buni tekin bo'lgan. Tekinga eng zo'rlaridan. Mana bu, mana, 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 mana shular. Mana bu. Adashmasam, allaqaysi youtuber bormi, korrupsiya bo'lganda beradi. Bo'lganman. Mana uni ishoninglar, allaqanday bitta narsamni ketqizib mana shuni olganman, mana shu мусор ni. Aslida Madarani sumkasini olmoqchi bo'lganman. Bu Garan sumkasi bor deb o'shandan olmaganman. Keyin mana bu, mana ular bor. Mana bu bor легендарный si. Keyin mana UG tashqari mana Akatsuki bilaman eng легендарный. Buni bu yil oldim. Bu yil narsasida olganman. Bu snowboardlarim bundan hech qaysi yaxshi emas. Bitta мусор, bitta mana shu yaxshi ko'ringanga mana shuni qo'yaman. Mani qo'shoqlarim bor oltita. Ну, а так ular ham yaxshi, qolib ketgan, мусор bo'lib. Keyin shunaqa skinlarim bor. Mana shular. Ну, bular yaxshi emasda. Yangi kelganni, yangi kelibdi, adashmasam 10-kuni mana shunaqadan beradi. U yaxshi go'sht qilibdi. Keyin mana ularim bor. Gintamadan qolgan. Mana shu skutercha. Keyin Monster Truck, bu qachon bergani esimda yo'q. Keyin mana bu allaqaysi bittasida mana shu qolib ketuvdi. Allaqaysi bittada berish kerak edi, ololmay qolib ketganman. Mana ularim bu ikkita skin. Mana uni suvda olganman. Bular narsalar missiya bajarsa qiladi. Tum tummi, tum tum. Xullas o'sha. Ot bor, ot. Mana shuni olganman. Keyin mana ular bor. Shularим bor. Men просто to'xtatib ko'rib olinglar. Xo'p, keyin mana ular bor. Keyin mana ularim bor. Bulardan hech qaysi birini qo'ymayman. Mana shu легендарный turadi xuddi o'zi. Qaysi personajligini ko'rib turaman. Keyin mana bor. Bular sal qo'ysam hali bachkana bo'lib qoladi. O'shani qo'ymayman. Keyin mana bor. Mana shular магический kublar hozirda olmoqchi bo'layotganim, hozir yig'sam, o'zi 61 ta ogar yig'sam, mana uni olaman. Ikkita bo'ladi o'shanda. 10-iyulda narsa keladi магический куб. Mana uni olaman, yo mana uni, yo mana shuni olaman debdiman. Qaysi biri yaxshi? Albatta kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Xo'p, endi оружия larni ko'ramiz. Так. Mana shular ham bor. Kimga qiziq bo'lsa to'xtatib ko'rib olinglar. Buni ham eng qizig'i tekinga olganman. Itachi deb beradi. O'shanda 5 tami narsa qilganda bergan. O'shanda olib olganman. Tushib qolgan mana shu sumka bilan. Xo'p, keyin ba'zi ozgina qilsak, mana ularim bor. Mana 3 ta narsam bor. Endi bular vaqtsiz, keyin mana vaqtligi bor. Ko'p pastga olsam naval chiqadi-yu, endi o'li vaqtini tejash kerak, vaqtni tejash kerak. Xo'p, adashmasam bo'ldi shekilli. Yo'q, bo'ldi, ha, bo'ldi. Tez bo'larkan. Xo'p, endi obunachilar, agar shu videoda 20 ta like va Reno Uz kanalimiz 100 ta obunachi to'plasa, shu video orqali Reno bilan birga bir o'ynaymiz. Mana shu Reno bot bilan birga bir o'ynaymiz. Reno bot bilan. Reno bot bilan birga bir o'ynaymiz. Shunisini ham Reno bot bilan. O'zim yana ham masterga chiqarib berganman 2 marta. Akkauntimni nasib kuchaytirgan. Ehtiyot, gildiya qidirib yurganlar, yaqinda gildiya ochmoqchiman. Gildiyamga qo'shilinglar. Дробашчик lar gildiyasi. Дробаш da eng zo'r o'ynaydigan, manaman deganlarni, ko'tini ayiradiganlarni olamiz gildiyaga. Manaman deganlarni yorib yuboraman дробаш da, дробаш tanlamaman, yoraman deganlar gildiyamizga qo'shiladilar. Bo'pti, xayr hammaga. Sizlar bilan Kay Uzada bo'ldi. Xayr.